بسم الله الرحمن الرحيم. ikkinchi ders anvaul kalimati so'zlarning qismlari. Birinchi darsdan bizga ma'lum bo'ldiki, arab alifbosidagi harflardan so'zlar tuzar ekanmiz. Ana shu so'zlar necha qismga bo'linadi deb savol berilsa, siz aytasizki, va tanqasimu ila salasati anvain. 3 qismga bo'linadi deysiz. Birinchisi navain yuqolu lahu. Birinchisi fe'l deb aytiladi. Masalan, mislu kataba yozdi, va yaktubu yozadi yoki yozyapti, va kutub yozgin. İkinci qismi nima deyilsa, siz aytasiz va navin yuqolu lahu ismun. İkinci qismi ism deb aytiladi. Masalan, mislu Muhammadin Muhammad va usurin va chumchuq va tufahatin olma. Va degan o'zimizda va bor-ku, Anvar va Ahmad keldi dedagi. Ge va. Uchinchi qismi nima deyilsa, siz aytasiz navin va navin yuqolu lahu harfun. Uchinchi qismi harf deb aytiladi deysiz. Mislu hal, masalan hal, mi qo'shimchasi va fi da va lam bu o'tgan zamon fe'lini inkor qiluvchi harf. La takhruju jami'u al-kalimati allati tatarakkabu min al-huruf al-hijaiyyati an salasati anwa'in. Ani endi aytadilarki, alifbo harflardan tuzilgan barcha so'zlar 3 qismdan chiqmaydi. Ya'ni arablar ishlatadigan so'zlar 3 qism bo'ladi, 4-tinchisi yo'q demoqchilar. Nawain yusamma fi'lan. Birinchisi mana fe'l deb aytiladi va nav'an yusamma isman, ikkinchisi ism deb nomlanadi aytiladi va nav'an yusamma harfan, uchinchisi harf deb aytiladi. Fal fi'lu mana mislu fil, masalan kataba yozdi va yaktubu yozadi yoki yozyapti va kutub yozgin va dahraja yumalatdi va yudahrij yumalatyapti yoki yumalatadi va dahrij yumalat va intalaqa va intalaqa ketdi degani va yantaliqu ketyapti yoki ketadi va intaliq ketgin va istakhraja chiqishini so'radi va yastakhriju chiqishini so'rayapti yoki so'raydi va istakhrij chiqishini so'ra va g'oyri zalika min al-alfaz allati tadullu ala husul shay'in va zamanihi va bundan boshqa bir narsani hosil bo'lishligiga va uning zamoniga dalolat qilgan so'zlar ham deyaptilar. Ya'ni yuqorida o'tdi kataba yozdi. To'g'rimi? Ala husul shay'in bir narsani hosil bo'lishligi. Nima hosil bo'lyapti? Yozishlik ish harakati. Va zamanihi va zamoniga dalolat qilish kerak. Nimaga dalolat qilyapti? Zamonga. Qaysi zamonga? O'tgan zamonda. Demak, bu fe'l. Wal ismu ism misl Muhammadin Muhammad va asfurin va chumchuq va tufahatin va olma va ardin va yer va samain va osmon va shamsin quyosh va qamarin oy. Va g'oyri zalika min al-alfaz allati nunadi biha al-ashxosa aw nusammi biha al-ashya'a. Va bundan boshqa biz u bilan shaxslarni chaqiradigan va u bilan narsalarni nomlaydigan av degani yoki degani yoki narsalarni nomlaydigan so'zlar ham kiradi demoqchilar. Fa min zalika asma'un nas. Shuningdek mana insonlarning ismi ham ism turiga kirar ekan, ism qismiga kirar ekan. Va asma'ul jibali tog'larning ismlari ham, wal anhari va daryolarning, wal biladi va shaharlarning ismlari ham arablardagi, ya'ni so'zlarning qismlaridagi ism qismi bor-ku, ana shunga kiradi demoqchilar. Va kullu ma yadullu ala hayvanin aw nabatin aw jamadin. Va har bir hayvonot olamiga yoki o'simliklarga yoki jonsiz narsalarga dalolat qiladigan lafzlar ham ismlardir demoqchilar. Hayvon hayvonot olamiga kirsa, ya'ni sher, qoplon, yo'lbars, bular hammasi ismga kiradi. Avnabati o'simliklar ham, gullar, masalan shunga o'xshagan o'simliklar ham ism turiga kiradi va av jamadin. Jonsiz qalam, ruchka, popka, stul, barchasi ism turiga kirib ketadi. Wal harfu mislu hal va fi. Masalan hal mi qo'shimchasi va fi da va lam o'tgan zamonni inkor qiluvchi harf va min mindan degan va ila ga degan va summa so'ngra degan. Va g'oyri zalika min al-alfaz allati la yazharu ma'naha illa ma'a g'oyriha. Va bundan boshqa, ya'ni boshqasi bilan birga bo'lgandagina ma'noni ko'rsatib ifodalab bergan so'zlar ham. Ya'ni harf o'zi yolg'iz turganda ma'no bermaydi, balki boshqa bir so'zga qo'shilib kelgandagina ma'no bersa, ana shu harf demoqchilar. Biz tamrirun bu mashq keltirishdan oldim o'zimiz bir misolni keltirdik. Ana xorajtu min al-bayti ila as-suqi, men uydan bozorga chiqdim degani. Ana endi soddaroq qilib tushuntirishga harakat qilamiz.
Ərəblər işlədiyin sözlər üç qismi bölmədə isim, fiil, harf. İsim tarifi nə deyilsə, siz aytasınız ki, isim özüdən, yəni yalqız durgəndə mənu əngilətədi, ləkin zamanqı dalalat qılməyin. Məsələn, ənə, min, özüdən mənu əngilətədi. Ənə etsə, siz çünvəs, min, doğru mu? Ləkin nəmə qılməyəbdi, zamanqı dalalat qılməyəbdi. Dalalat, zamanqı dalalat qılməsə, demək bu isim bolədi. Demək, isim özünə məna aylətədi, ləkin zamanı dalalat qılməydi. Xaraçdu, çıxdım deyəni. Fiil nəmə deyilsə, saytəsiz ki, həm özünə məna aylətədi, həm zamanı dalalat qılədi. Xaraçdu, çıxdım desə, özünə məna aylətəyəbdi, yəni siz çünəyəbsiz. Qaçan çıxqan indi, ötkən zamandı. Zamanı dalalat qılıyəbdim, demək o fiil bolədi. Xarif nəmə deyilsə, saytəsiz ki, özü yalqız törgən pəytdə, Məna verməkdir, bəlkə başqa bir sözgə qoşulub kəlgəndə yenə məna verədiyən sözünü harf deyilədi deyilsiz. Məsələn, min dən deyən. Yalıq sürübdü mənə. Çünməyəbs. Əni, xaraşdı, min çıxdım dən desəm, çünməyiz. Əni, yəndə əlbəyti deyən sözünü yanı qəb kəsəm, min çıxdım uydən desəm, əni, şündə çünəs. Çünəliyə, harf yalıq sürgəndə məna verməkdir. Yəni, min deyən harf kəliyəbdi də, əytəyəbdi ki, min çıxdım dən. Çünməyəbdi, məni işləyətkən adam çünməyəbdi, əlbəyti, məni aldım ki, keyin, mənə qoşulgin, min sen bilən birgə qoşuləydi, keyin, mənə birəy, deyəbdi, qoya ki. Şündə, min çıxdım, üydən. Bu, min xarif ki qırad. Nəgə, öz yalı sürgəndə mənə birməyəbdi, əlbəytini çəqırıb, birgə qoşuləgəndə yenə mənə birəyəbdi. İlə, gə deyən, mənə. Xarif nəmə deyirsiz, siz nəmə deyirsiz, nəmə deyirsiz? O'z yolini surganda ma'no bermaydi. Ila ga. Tushunmaysiz? Men chiqdim uydan ga desam. Qolgan ta'rif nima edi? Boshqa so'zga qo'shilgandagina ma'no beradi. Ana endi ila suqi bozoriga deb qo'shib qo'ysam, shunda ma'no beradi. Harf ga kirar ekan. As-suqi bozor degani. O'zidan ma'no anglatadi, lekin zamonga dalolat qilmaydi. Bu nima edi? Ism edi albatta. Tamrirun mashq. Mal lazi yatarakkabu min al-huruf al-hijaiyyati. Savol beryaptilar. Arab alifbosidan tuzilgan narsa nima? Albatta so'z. To'g'rimi? Arab alifbosidagi harflardan biz so'zlar tuzar edik. Fi kam naw'in tanhasirul kalimatu? Ani endi kalimalar so'zlar necha qismga chegaralanadi, ya'ni necha qismga bo'linadi demoqchilar. Mal lazi yadullu alayhi al-fi'lu? Fi'l dalolat qilgan narsa nima? Uzgur 10 af'alin. 10 ta fe'lni zikr qil. Ya'ni Misol qilib yozishimiz kerak. Kataba, doraba, urdi, kasara, sindirdi, fataha, ochdi, hafizo, yodladi deb. Yoki yahfazu, yodlayapti. Uzukur, 5-chi uzukur, xamsata asma'in min asma'in nasi va mislaha min asma'il ajnasil hayvani va nabati val jamali. Ani endi insonlarning ismidan va shunga o'xshash hayvonlarning va o'simlik, nabototlarning va jonsiz narsalarning ismidan 5-tasini keltirgin deyaptilar. Ya'ni insonlarning ismini keltiramiz va shunga o'xshash hayvonlarni, masalan, sher, qoplon, annabati, o'simliklar, gul, atirgul, ol jamali, ruchka, qalam, shularni keltiramiz. Bularning hammasi ism turiga kirib ketadi, chunki o'zidan ma'no anglatadi, masalan, ruchka desam, lekin zamonga dalolat qilmaydi. Ayinil af'ala wal asma'a wal hurufa min hazihi al kalimat. Ushbu so'zlardagi harflarni, ismlarni va fe'llarni tayinlab ber. Belgilab ber, topib ber demoqchilar. Qaysi biri fe'l, qaysi biri ism, qaysi biri harf. Bizga shuni aytib bering demoqchilar. Qalamun masalan qalam. O'zidan ma'no anglatyapti, lekin zamonga dalolat qilmayapti. Bu ism. Yana bir narsani aytib qo'yay, qoidani men tushunishim qiyin bo'ldi deganlarga bir sirni aytib qo'yaman. Ism, harf va fe'ldan ajraladigan joyi bor, u tanvin kiradi. Ismga un, in, an bor-ku, ana shu narsa kirsa, demak u ism bo'ladi. Qaysi bir so'zni o'qisangiz, an, in, uni bo'lsa, u demak ismga kiradi. Qolamun, mana tanvini bor, ism. Demak, tushunali, yana bitta siri bor, al, masalan, ismga alif lom kiradi, mana bunday holatda. Al qolamu bo'lib. Lekin minga al min bo'lib kirmaydi yoki al kataba bo'lib kirmaydi, ismga kiradi. Demak, biz ismni qanday ajratib olamiz? Tanvini yoki alif lomi bo'lsa, demak u ism bo'ladi. Tushuntira oldimi? Min dan degani. Yolg'iz turganda ma'no bermayapti. Demak, bu harfga kiradi. Kataba yozdi. Nima bo'ldi? Yozishlik ish harakati hosil bo'ldi va qachon yozdi? O'tgan zamonda. Demak, bu fe'l bo'ladi. Va varoqun. Varoqun qog'oz. Tanvini bor. Qoidani tushunmaganlarga ism
durams yoki alvaroq alif lam kirsa ism bo'ladi. Varaq qog'oz o'z ma'nosini anglatyapti, zamonga dalolat qilmayapti. Yutaliyu o'qiydi degani. Zamonga dalolat qilyapti, shunday bilyapmiz. Mahmudun Mahmud ism fi'lda degani. Yolg'iz turganini tushunmaymiz. Fil bayti yoki fi suqi uyda. Bozorga, bozorda desam nima bo'ladi? O'shanda tushunasiz. Ya'ni boshqa bir so'zni yoniga qo'shsam, shunda tushunasiz. Yolg'iz turganda tushunmaysiz. Shunda bu harfga kiradi. Yata'allamu ta'lim oladi. Bu fil. O'tgan, hozirgi kelajak zamoni. Hozir ta'lim olyapti yoki oladi. Farosun ot degani. O'zidan ma'no anglatyapti. Demak, bu ism, lekin zamonga dalolat qilmayapti. Ihfoz yodlagin. Bir narsani hosil bo'lishligiga dalolat qilyapti. Ya'ni yodlashlik ish harakati. Demak, bu fil. Hamamun kabutar degani. Bu ism ilaga. Tushunmaysiz. Yolg'iz turibdi. Bu nima? Fe'lmi, ismmi? Harf. Hadora hozir bo'ldi. Summa so'ngra vardatun. Bu gul degani. Keyingisi ayin. Ayin bo'ladi. Tanin bo'lib qoldi. Ayin ma yazharu laka min al-af'ali wal-asma'i wal-hurufi fi hazihi al-ibara. Ushbu iboradagi, ya'ni ushbu gapdagi fe'llardan, ismlardan va harflardan senga ko'ringanini belgila, tayinla. Ya'ni mana bu gapni o'qigan va tarjima qilganda ichidan qaysi bir ism, qaysi bir fe'l, qaysi bir harf shuni ajratib bizaga bergan demoqchilar. An-Nilu nahrun yanbu'u min awasiti ifriqiyyati. Ana endi Nil, Nil Afrikaning o'rtasidan boshlanadigan daryodir. An-Nilu ism. Alif lam kiryapti, to'g'rimi? Qoidani tushunmadim deganlarga alif lam kirdi, demak bu ism. Nahrun tanvin kirdi, bu ism. Yanbu'u mana boshlanadi. Qachon boshlanadi? Zamonga dalolat qilyapti. Min dan degani o'zi yolg'iz turganda ma'no bermayapti, demak bu harf. Avasita o'rtalari ma'no beryapti, zamonga dalolat qilmayapti, demak bu ism. Ifriqiyat Afrika. Shaharlarning nomlari nimaga kirar edi? Ismga kirar edi, to'g'rimi? Va yasubu fil bahri al-malihi va shur dengizga borib qo'shiladi. Va degan harf. Yasubu qo'shiladi. Zamonga dalolat qilyapti. Fida. Tushunmayapsiz? Fil bahri. Daryoga, daryo ichiga desam ana shunda tushunyapsiz. Al-bahri daryo degani. Alif lam kiryapti. So'z. Shubhalanmasdan so'zni ism deyaverasiz. Al-malihi. Shur. Alif lam kiryapti. Va ma'noga dalolat qilyapti, lekin zamonga dalolat qilmayapti. To'g'rimi? Va yamurru bi biladi Misra. Misr shahridan o'tadi. Bi degani bilan degani. Va o'tadi bilan desam tushunmaysiz. Demak, bi harf degani. Biladi shahar. Misra shahar. Bu ham. Bu shahar nomi biladin shahar, mamlakat degani. Fa yufidu ala ardiha al-khisba wa an-namaa. Bo'ladi. Va Misrning yerlariga hosildorlik, unumdorlikni mo'l ko'l qilib beradi. Va yuk sibu ahliha as-sa'adata wal hana'a va uning ahliga baxt va saodatni va xursandchilikni keltirib beradi deyaptilar. Ani endi bu yog'ini o'zimiz qilishga harakat qilamiz. Vallohu a'lamu bis-sawob.